Aktrisa, bloger Feruza Normatova homiladormi? Assalomu alaykum, kanalimiz kuzatib boruvchilari, xush kelibsiz. Kanalda yangi bo'lsangiz obuna bo'lib, videoga like bosishni unutmang. Aktrisa Feruza Normatova hozirda bloger bo'lib faoliyat yuritmoqda. Uzoq kutilgan yil to'yi Feruza Normatova hamda Allayor to'ylari bo'lib o'tdi. Ko'plab gaplarga qolib ketgan Feruza Normatova to'ydan keyin ham ancha gapga qolib ketdi. Feruza Normatova 1989-yil, turmush o'rtog'i Allayor esa 2002-yilda Xorazmda tug'ilgan. Ko'plar Feruzani 3-xotin deya ham atashdi. Hozirgacha gap-so'zlar tinmadi. Bu gap-so'zlar bejizga emas. Feruza turmush o'rtog'i 2 ayol bilan shar'iy nikohda bo'lgan. Birinchi nikohdagi ayoli xonanda Shahlo, bir o'g'il farzandi bor. Ikkinchi nikohdagi ayoli esa hozirda homilador. Feruza Normatova ham qonuniy, ham nikohdagi ayoli bo'lib, hozirda xalqqa namoyish qilib, ota-onasining roziligini olib, katta dabdabali to'y qilishgan. To'y Toshkentda bo'lib o'tdi. To'ydan keyingi rasm-rusumlar esa Xorazmda bo'ldi. Hozirda Feruza Normatova Toshkentda turmush o'rtog'i bilan yashab kelmoqda. To'ydan keyin shifokorga borib, ko'ngli ayniyotgani, ukol dori-darmon olayotganini o'z Instagram sahifasida ma'lum qildi. Shundan so'ng muxlislari o'rtasida homiladormisiz degan savollar ko'payib ketdi. Biz ham Feruza Normatovaga egizak farzandlar, baxt tilab qolamiz. Azizlar, kanalimizdan uzoqlashmang. Yulduzlar hayotini yoritib boramiz. Sizga qaysi aktrisa yoki bloger yulduzlarning hayoti qiziq? Kommentariyada o'z fikringizni yozib qoldiring.